Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugungi brifingda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligini 2023-yil 1-choraga davomida amalga oshirilgan ishlar, xususan fuqarolarni xorijiy davlatlarga ishga jalb qilish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasidagi ishlarga haqida ma'lumot beramiz. Xorijning vakolatli tashkilotlari va salohiyatli ish beruvchilari bilan olib borilgan muzokaralar natijasida Buyuk Britaniya, Bulgariya, Latviya, Polsha, Germaniya, Rossiya, Qozog'iston kabi davlatlardan 33 ta tashkilot bilan hamkorlik kelishuvlari imzolanib, ularda 4,5 mingdan ortiq bo'sh ish o'rinlari aniqlangan. Hisobot davrida Rossiya Federatsiyasi, Janubiy Koreya, Buyuk Britaniya, Litva, Bulgariya kabi davlatlarda jami 3186 nafar yurtdoshimiz manzilli ishlarga joylashtirildi. Agentlik faoliyatining mehnat migrantlar huquq va manfaatlarini himoya qilish, moddiy yordam ko'rsatish yo'nalishidagi raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, jami 42 mingdan ortiq fuqaroga xizmatlar ko'rsatildi. Shundan 37 mingdan ortig'iga maslahat xizmati, 1900 ga yaqiniga huquqiy, 2252 ga yaqiniga ijtimoiy, 700 ga yaqiniga moddiy. Shundan 423 nafariga qariyb 22 ming AQSh dollari miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatilgan. Shuningdek 28 nafar fuqaro vaqtinchalik hostellarga joylashtirilgan. Og'ir vaziyatlarga tushib qolgan 136 nafar yurtdoshimiz esa O'zbekistonga olib kelingan. Agentlikning xorijdagi vakolatxonalari aralashuvi bilan yurtdoshlarimiz va ning ish beruvchilaridan 300 ming AQSh dollari miqdoridagi ish haqlari undirib berilgan. Mehnat migratsiyasi geografiyasining kengaytirish borasida dunyoning ko'plab rivojlangan davlatlari bilan muzokaralar olib borilmoqda va ushbu muzokaralar natijasida erishilgan kelishuvlar va bo'sh ish o'rinlari to'g'risidagi qo'shimcha ma'lum qilinadi. Bugun kunda Germaniya, Isroil, Yaponiya, Rossiya, Latviya, Litva, Bulgariya, Polsha kabi davlatlarda tibbiyot, haydovchilik, qurilish, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatishning turli sohalarida bo'sh ish o'rinlari taklif etilmoqda. Ushbu bo'sh ish o'rinlari bo'yicha xorij tillarini biladigan va malakaga ega fuqarolar agentlikka murojaat qilishlari mumkin. Fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizdan xorijda ishlash maqsadida turli vositachi shaxslarga ishonmaslikni, firibgarlik holatlariga duch kelgan taqdirda esa zudlik bilan Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga yoki huquq-tartibot organlariga murojaat qilishlarini so'raymiz. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi brifingda bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.